Salom do'stlar, sizlar bilan bugun biz Minecraft o'ynaymiz. Bu Minecraftimizni nomi hamma xohlagan mobini qurish. Nima qilamiz? Sen xohlagan mobingni, men xohlagan mobimni. 1, 2, 3. Mana biz qurishni ham boshladik. Men bugun nima qurishimni, men bugun tovuq quraman, tovuq. Men esa bugun mol quraman. Voy. Undan unda adashdim, daraxt qurmoqchiman. Men bugun tovuq quraman. Adashurma, men seni quryapman. Kim zo'r qurishim? O'yin sharti kattaroq qilib qurish. Keyin bir do'stimiz uni kim zo'r qurganini aytadi, baholaydi. Ha, bu Albatta men zo'r quraman. chotini ko'rgan maxluqqa o'xshab qoldi. Nima qildim men hozir? O'tda qo'lga o'xshab qoldi. Bir narsa qildimmi men birovga? Fuck you. Skeletini tuzamiz. Yo, orqa tomonga ham qo'yib qo'ysak Qo'ring aka. yaxshi bo'ladi. Va biz qurishni boshladik. Bu joylarni qilish uchun men pauzani ezib turaman. 1, 2, 3. Mana bu qurilishning davomi. Hozir endi pauza qilib yana qo'yamiz. 1, 2, 3. Boshladik. Men o'zimnikini ko'rsataman, keyin unikini. Tadam, bu mana meniki. Ali, Ali uyingga kiraylikchi. Kirma uyimga. Bombani o'rnatib ketdim. Mana oyoqlari ham zo'r mana. Yo'q, astag'firullah. Qachon qilishga o'rgatding mana? Be, parosat. Senga bunaqalarni kim o'rgatyapti? Voy. Nima bu? Ket, endi menikiga o'taylik. Muhammad Amin, endi seni uyingni ko'rishga qarab ketdik. O, yaxshi. Men seni mob qurmadim. Qiziqdim. Ha, qiziqma yo'lga. Nima? Uxlab olaymi? Yaxshi. To'tki. Yo'llarini qara, hamma yo'llarini. Va men ketdik. Endi do'stlar, sizlarga men zo'r fokuslarni ko'rsataman. Va bu bizning oxirgi jangimiz edi. Mana. Muhammad Amin, baqa kelur. Senga zo'r fokus ko'rsataman. O'zing tomonga ketdi. Men ham boraychi. Mana. Hozir bu ham ko'ryapti. Keldingmi? Keldingmi? Ha, keldim. Nimaga bombalarni qo'yib tashlading? Yo, boshlamam bo'lmabdi. Ha, qochdim men. Iflos. Nimaga bunday qilding? Ha, ha, xayr do'stlar. Endi biz bunun bilan urushamiz. Yotoq qo'limda qolib ketibdi. Mayli. Baki, creeper bor ekan, qochib deydi. Miyman men. Hozir Kamoma! Qattoling. G'irromchi. O'lmagur. G'irromchi. Ne shukur qil. G'irromchi. Voh. Men hozir seni tutaman. Baki, yo'qolur. Qilichimni olib olaman.